Chiqib dam olib kelaman dedi. Men o'ylabman bolalarni kichkina bolacha deb, keyin bilsam u bolalar ho'kizday bolalar ekan, здоровый bolalar ekan, богатый bolalar ekan. Onamga dardim aytdim, orqalarim qichirdi, неудобно bo'lardi gapirayotgan paytim. Onam "Kiyiming yech" dedi, "Ko'ylaging kir bo'libdi, qalbingdagi bu dog'ing ko'ylagingga uribdi. Nima qilsam bo'ladi, bu dog' qanday ketadi?" Onam aytdi: "Bavida yursang dog'ing ketadi, kiyiming oq qiladi, qalbingni pok qiladi, allergiya chaqirmaydi, dadang ham baqirmaydi." Mana tushunib yetdim, 8-mart kuni onajonlar bayrami, boshqasini bilmadim, faqat onalar bayrami.